Empire State Building, Chrysler Building, Shannon Building, Wall Street Building. Ushbu ahmoqgarchilik 118 yildan beri turibdi. Bu binoga boshqacha nom berishgan, ya'ni oddiygina dazmol. Ushbu binoni yarimini roparosa 200 million dollarga sotib olgan. Xususan Chelovek-pauk kinosida ushbu binoni atrofida hamisha Chelovek-pauk sakrab irg'ib o'tib ketishga harakat qilardi. Godzilla kinosi agarda esingizda bo'lsa, Amerikaning VMS kuchlari o'z raketalarini Godzilla'ga tashamoqchi bo'lishgan. 1933 yilda King Kong kinosi olingan. Bu albatta Empire State Building ko'rinadi. Marhamat. O'tgan asrni boshlarida mana shu Nyu-York shahri butun dunyoda eng baland binolar yurtiga aylangan. Xususan Empire State Building, Chrysler Building, Shannon Building, Wall Street Building va albatta American International Buildinglar orqali. Va aynan o'sha paytda barcha binolar piramida shaklida qurilardi. Chunki Nyu-York xuddi Chicago'ga o'xshab shamollar shahri. Shunga qaramasdan 1902 yilda mashhur arxitektor Daniel Benham boshqacha shaklda bino qurishga qaror qilgan, xususan dazmol shaklida. Va u paytda shu yerda atrofimizda yashayotgan odamlar, bu axir juda katta ahmoqgarchilik-ku. Bunaqa binoni eng birinchi shamol olib ketib qoladi va bunday bino qulab tushadi deb aytishgan va ushbu binoga o'zlarini nomini qo'yishgan. Ya'ni Benhamni ahmoqgarchiligi. Bugungi kunda ushbu ahmoqgarchilik 118 yildan beri turibdi va bu ahmoqgarchilik Amerikaning eng mashhur tarixiy obidalaridan biriga aylangan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Bugungi videoroligimiz bu butun dunyoda dazmol simon, ya'ni Flatiron Building binosi haqidagi eng eksklyuziv 5 ta qiziqarli faktlar. Demak, ushbu videoni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Tarixiy Flatiron Building binosi 1902 yilda qurilgan. Tepaligi 87 metr, ya'ni 22 qavatdan iborat. Bu binoning fundamenti 26 metrdan iborat. Qolaversa, bu bino butun Nyu-Yorkda o'sha paytda eng baland bino deb hisoblangan edi. Arxitektor bu binoni qurayotgan paytda o'zi uchun maqsad qo'ygan, uni shakli xuddi okeandagi laynerga o'xshashi kerak. Lekin atrofdagi odamlar bu binoga boshqacha nom berishgan, ya'ni oddiygina dazmol. Shuning uchun ham Flatiron so'zini ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, aynan dazmol ma'nosini beradi. Xo'sh, hurmatli do'stlar, sizlarga savol. Ushbu binoni sizlar ko'rib turgan paytingizda sizlarga qanaqa assotsiatsiya kelyapti? Bu dazmolmi yoki ushbu binoni qurgan arxitektor tomonidan va quruvchilar tomonidan qo'yilgan maqsad avialayner shaklimi? Javobni ushbu videoning tagida kommentariy shaklida kutib qolaman va bu bizning Flatiron Building haqidagi bugungi eng birinchi faktimizdir. Po'latdan yasalgan rom texnikasi butun dunyoda aynan qurilish sohasida birinchi marotaba ushbu bino qurilayotgan paytda qo'llanilgan edi. Qolaversa, ushbu binoning ko'p qismlari bundan oldin har xil zavodlarda yasalgan va bu yerga olib keltirilgan. Shuning uchun ham ushbu bino nihoyatda tez qurilgan. O'sha paytda juda rekord muddatda har bir qavat uchun atigi bir hafta ketgan. Butun dunyoni agarda statistikasini qaraydigan bo'lsak, o'sha paytda bu bino nihoyatda tez qurilgan, roparosa 1 yil davomida qurilish ishlari tugatilgan va eksploatatsiyaga Flatiron Building topshirilgan. Va bu bizning bugungi ikkinchi faktimizdir. Ushbu bino qurilib bo'lgach 1902 yilda va eksploatatsiyaga topshirilgandan keyin yarim yil davomida bu yerda bitta ham bo'sh xona qolmagan. Butun 22 qavat
band bo'lgan. Hamma bu yerda ijaraga demek xona olib o'z ofislarini aynan shu binoda ochmoqchi bo'lishgan. Chunki bu binoda agarda sizni ishxonangiz joylashgan bo'lsa, demek sizda jahon brendi bor degani. Aynan shuning uchun ham ushbu bino haligacha nihoyatda mashhur. Bu binoni ko'p marotaba u qo'ldan qarab bu qo'lga sotib olishgan va eng oxirgi marotaba 2009-yilda Italiya korporatsiyasi ushbu binoni yarimini roppa-rosta 200 million dollarga sotib olgan. Qolgan ikkinchi yarimini esa sotib olish qo'ldan kelmayapti, chunki ushbu binoda joylashgan jahon korporatsiyalarining ijara shartnomalari 20-30 yil oldinga qarab tuzilgan va barcha ijara haqi oldindan to'langan. Shunga qaramasdan Italiya korporatsiyasi yaxshi niyat qilyapti. Qachondir ushbu ijara shartnomalari tugaydi, bu binoni ikkinchi yarimini sotib olishadi va bu yerda mashhur italiyalik mehmonxonani ochishmoqchi. Bu bugunga 3-chi faktimiz edi. Ushbu binoda sirli noqulayliklar bor. Ya'ni shunaqa bir afsona bo'lganki, Flatiron Building binosini faqatgina erkak kishilar uchun qurishgan. Nimaga? Chunki mana ko'rib turibsiz, bu yerda 22 qavat va har bir qavatda faqatgina bittadan hojatxona bor xolos. Bu albatta bino uchun jiddiy muammo bo'lgan, lekin bu muammoni ushbu binoning menejmenti quyidagicha hal qilgan. Ya'ni toq sonli qavatlarda faqatgina erkak kishilar uchun hojatxona, a juft sonli qavatlarda esa faqatgina ayol kishilar uchun hojatxonalar joylashgan degan qoidani bular kiritib qo'yishgan. Bu degani siz erkak kishi bo'la turib, Flatiron Building'ni birinchi qavatga kirib kelgan paytingizda va agarda siz hojatxonaga kirgisi kelsa, bu muammo emas, lekin siz ayol kishi bo'lsangiz, siz chidab ikkinchi qavatga borishingiz kerak. Va bu bugunga 4-chi faktimiz. Flatiron Building kinosini ko'plab Amerika kinolarida ko'rgansizlar. Xususan Человек-паук kinosida ushbu binoni atrofida hamisha Человек-паук sakrab irg'ib o'tib ketishga harakat qilardi. Godzilla kinosi agarda esingizda bo'lsa, Amerikaning VMS kuchlari o'z raketalarini Godzillaga tashamoqchi bo'lishgan, lekin ushbu raketalar bu binoga tushgan va kinoda bu bino yo'q bo'lib ketgan edi. Armageddon kinosida ham xuddi shunaqa vaziyat bo'lgandi. Qadrli do'stlar, ushbu binoni sizlar yana qaysi kinolarda ko'rgansizlar? Javobni ushbu videoni tagida kommentariy tarzida kutib qolaman. Kelinglar kommentariylar orqali sizlar bilan gaplashamiz va bilib olamiz, yana qaysi Gollivud kinolarida ushbu Flatiron Building'ni biz ko'rganmiz. Va bu bugunga bizning Flatiron Building haqidagi oxirgi 5-chi faktimizdir. Ushbu binodagi ijarachilar binoni keng qismidagi xonalarni emas, balkim eng tor va eng uchida joylashgan xonalarni ijaraga olishga harakat qilishadi. Chunki agarda sizning ishxonangiz aynan shu yerdagi xonalarda joylashgan bo'lsa, demak oynani ochgan paytingizda butun Nyu-Yorkning eng chiroyli qismlarini ko'rishingiz mumkin va eng asosiysi aynan shu oynalardan qarab siz o'z vaqtida Paris shahrida joylashgan Eiffel minorasining eng asosiy konkurenti. Bu bino 1931-yilda qurilgan bo'lib, aynan o'sha binoda 1933-yilda King Kong kinosi olingan. Bu albatta Empire State Building ko'rinadi. Marhamat. Empire State Building mavzusi bu umuman boshqa video. Lekin agarda bu video 5000 ta like yig'sa, demak keyingi videoni aynan Empire State Building haqida olishga harakat qilamiz. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos hozirni o'zida ushbu videoni tagida qizil tugmachaga bosib qo'yishingiz kerak. U tugmachada yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida подписаться, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqini bosib qo'ysangiz, oddiy qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga push xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda joylashgan Flatiron Building'da ko'rishganda ko'rishguncha.